Baş P. Otra P. Oğlanlı P. Yalğız P. Ferhat pichoq o'yiniga kesib oldi qo'lini. Ketay desa pochisi to'sib oldi yo'lini. Toshbaqajon tishida osmonga chiqdi. Cho'chib ketib karvatdan yiqilib tushdi. Yet ezildi pas, kichik izdi ras, endi kichik yig'ilmas. Top o'ynaydi paltaxun, top chaladi turdaxun. Topni daranglatib, topni qonqitib. P'ga A'ni qo'shsak pa bo'ladi. Pa. P'ga A'ni qo'shsak pa bo'ladi. Pa. P'ga O'ni qo'shsak po bo'ladi. Po. P'ga O'ni qo'shsak pu bo'ladi. Pu. Pat. Tap. Pen. Put. Parga Ta'ni qo'shsak parta bo'ladi. Parta. Kirpi bilan toshbaqa. Burun bir daryo sohilida bir toshbaqa bilan bir kirpi o'tgan ekan. Ular odatda ancha izlashib ketmasimu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadi ekan. Bir kuni toshbaqaning qo'sig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izlab ketdi. Kirpxon, sen nerede? deb to'labdi toshbaqa. Voy, men bo'ldi toshbaqa xo'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi kirpxon. Qo'zig'im g'o'ldirilib og'rib ketyapti. Faqat bilolmayapman. debdi toshbaqa. Buningga menda nima amal? Men ya tegib bo'lmasam? debdi kirpxon. Hech bo'lmasa, menga hamroh bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bo'lamdi. debdi toshbaqa xafa. Bo'pti, borsam boray. debdi kirpxon toshbaqaga ergishibdi. Toshbaqa rozilik bilan kulib qo'yibdi. Ular daryo bo'yida qanqidek mung'ishibdi. Toshbaqaning qo'zig'ini asta-asta saqiyibdi. Bir chaqda yiroqdan paraxotning poyezdning ovozlari anglanishga boshlagan ekan, kirib qo'rqib ketdi. Qaytib ketaylik deb turibdi. Bo'pti, kelsak ketaylik. Bu qo'rqanchoq. deb toshbaqa ilojisiz kirpiga ergishibdi. Keyin u ishkaylan Japonimi halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlarni boqqabdi. Ularning inoqligi eldan elga ko'rilib, tillarda doston bo'lib bizga yetib ketdi.